Ijaraga berilgan uyni 15 yildan so'ng rasmiylashtirib olish mumkinmi? O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 187-moddasiga ko'ra ko'chmas mol-mulkni 15 yil davomida, boshqa mol-mulklarni esa 5 yil davomida o'ziniki kabi halol oshkora egalik qilgan shaxsga bu mulkka mulk huquqi e'tirof etiladi. Biroq O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2004 yil 24 sentyabrdagi 14 sonli qaroriga ko'ra ko'chmas mol-mulk uy-joy bo'ladigan bo'lsa, u ijaraga berilgan yoki tekin foydalanish shartnomasi asosida berilgan bo'lsa, unga mazkur qoida qo'llanilmasligi belgilangan. Shunga ko'ra ijaraga olingan uyni 20 yil bo'lsa ham, 15 yil bo'lsa ham uni muddatining ahamiyati yo'q, bu qo'llanilmaydi, mulk huquqi e'tirof etilmaydi.